Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan yana birgalikda solidarlik. Bugun men sizlarga bilib turganingizdek o'zbekcha papkinni ko'rsatmoqchiman va bu 3-chi versiyada keladi. Nasib qilsa qani endi o'zbekcha papkini ko'rib chiqaylik. Juda ham ajoyib ishlangan va arzon narxlarda. Mani elim, ellatim, oyginidagi go'zal axloq degan libosi bor millatim. Qo'lini ko'ksiga doim bosgan o'zbekim. Mani elim, g'ururim, jonim fiddon bo'lsin agar mani kamida har dam. Salomaligi bor oqibatda oxiridagi dam oddam. Xotirjam o'zbekim, mani millatim, donishman devonxonam. Bu yerlarni kezdi bo'lib qaryonaqli xarobotilar, devon ayu mashoyiq abdollar, ibn Sino bobolarim, hazrati Naqshband darajati ulug'lar, balogardonlar. Ov terani koinot sirlarini bilishni istar hamon bu odamzod. Hozirgi kunda ham noayon bardavom, endi aniqlanayotgan bashoratni bilar edi kim? Ulug'bek bobom. O'zbekim, mana elim, O'zbekim, millatim, mana g'urur. Zaminim, elim, go'da yanadi bepoyon, har tomonda Samarqandu Buxorodu Xiva tomon. Bo'ldimga doimani, bo'ldimga doimani, yana bu markazdim dono dunyoning olamida mani, olamida mani. Minnatdorman, shukr qilarim bor kecha-yu kunduz, ota-ona